Shehroz_06_15 YouTube kanali uchun maxsus tayyorlandi. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onaning ta'rifi-yu mehri boshqacha. Kirsa hamki hatto 90-100 yoshgacha, ona bor hayotda yashash boshqacha. Yashaydilar onamiz bizlarni o'ylab. Tunu kun Xudodan baxtimiz so'rab, onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Odamda martaba, obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab pul bo'lsayam, yonida otasi hayot bo'lsayam, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda bo'lsin, farzandin baxtini albatta ko'rsin, yetimlik dardini azobi qursin. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Yetimlik dardini yetim biladi. Uning bu dunyosi bir kam bo'ladi, o'zidan o'tganin o'zi biladi. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilayman. Bir umr tugalmas baxt tilayman. Onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onajonim bor hayotda yashash boshqacha.